Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Himrakulov Murolam. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Barchamiz albatta 31 dekabr 2018 yildagi bo'lib o'tgan Magnitogorskni Chelyabinsk oblastidagi bo'lib o'tgan mudhish hodisadan xabardormiz. Barchamiz bu narsani bilamiz deb o'ylayman. Agar bilmasangiz, bugun hozir men sizlarga ushbu ma'lumotlar haqida yetkazib o'tmoqchiman va bir akamiz, o'zbek akamiz haqida Ves Rossiya Federatsiyasini simisi jim turganligi haqida men bugun tushuncha berib o'tmoqchiman. Bemalol joylashib oling, kanonda biz boshladik. 2018 yilning oxirgi kunlari, yangi yil arafasidagi 31 dekabr kuni Magnitogorskning kichkina bir shaharchasida bitta domning bir paradnisi selikom разрушился, ya'ni tepadan pastga quladi. Qulab ketdi. Albatta, hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasida bilasiz, ko'plab yangi domlar qurilmoqda. Eski domlar sekin-asta buzilishga arafasida turib. Sankt-Peterburg, Moskva shaharlarida eski domlarni sekin-asta restavratsiya qilishmoqda, yo'lsam buzishmoqda. Ha, Magnitogorskda juda ham bir eski bo'lgan domlardan bittasi mana hozir rasmini ko'ryapsiz. Bir paradnisi qulab tushgan. Ushbu bir paradnida 45 ta jiloy dom bo'lgan va 60 dan ortiq statistika bo'yicha hozirgi kunda jarohat olganlar, vafot etganlar soni 10 dan oshiq ekan. Hozirda topilganlarning soni ham 10 dan oshiq. 65 nafar deya hozir Rossiya Federatsiyasining shu Magnitogorskning MCS xodimlari aytishi bo'yicha 65 nafar odam hozirda ushbu domda bo'lgan deyilyapti. Yoshlari ham, kattalari ham bor. MCS ushbu hodisa bo'lganidan so'ng 25 daqiqadan keyin yetib kelgan MCS xodimlari va yordam berishga tushgan. Endi savol tug'iladi. Murolim, ungacha ular nima shu beton tagida yo'mansam shu domni ostida qolib ketganmi? Yo'q azizlar. Xudoga ming qatla shukrlar bo'lsinki, u yerda bizni geroylar ham bor. Ulardan rasmi mana bittasi Arminin, bittasi bizni o'zimizni o'zbek aka Alan Abdullayev. 96 yilga bola juda ham o'zini dov yurakligini butun dunyoga ko'rsatdi. 10 dan oshiq odamlarni ushbu domlar orasidan olib chiqib, tashqariga olib chiqib qo'ygan. Endi savol tug'iladi. U bola qanday bilib qoldi, Murolim? Qanday bu odam bu dom tushib, dom qulagan paytda o'sha yerda bo'lgan? И сразу переодел, вышел, там стояли люди, ну, никто не подошел. Одного женщина, есть ребенок, вот, вышел, и его там оттуда снял, с ребенок, с матерью, наверное. И поднялся там, мне где-то минут через 20-25 минут пришли МЧСники. Я как узнал одного там имя Женя, вот с Женей мы поднялись, где там пожар был, обнаружили бабушку, которая, ну, она живая, ну, его тоже, ну, оттуда вытаскивали. И как они пришли, я им показал, что где там находятся люди. Xabar berishlari bo'yicha va Alan Abdullayev aytishi bo'yicha namoz vaqtiga turgan vaqtda dum degan ovoz bo'lgan. Как будто взрыв deya o'zi sharhlaydi. Portlashda взрыв bo'lgan va atrofni qarasaki, hamma yo'q, chang va bir dom qulab ketgan. Hamma baqir-chiqar. Tasavvur qiling, agar Xudo bir saqlagan, agar o'zingizni qo'yib ko'ring ularni oldida. Yashab turgan uyingiz tom-taraqay qulab tushdi. Albatta, hamma baqirgan, yordam bering, pomogite, pomogite deya ruslar juda ham qiyqirgan va barcha odam qarab turish yo'lsa videoga olishdan ko'ra borib yordam berishga tushgan. Alan Abdullayev o'zini geroizmligini butun dunyoga ko'rsatishga muvaffaqiyat bo'ldi. Albatta, u haqida faqatgina Life.ru yetkazib berdi, no Rossiya Federatsiyasining первый kanallari, yo'lsa boshqa bir kanallar, Novostnoy kanallar barchasi В крушении подъезда дома в Магнитогорске погибли 16 человек, в том числе ребенок. Их тела уже извлекли из-под завалов. Такова информация от МЧС. Поисково-спасательные работы на месте трагедии продолжаются. Работу затрудняют нависающие над местом взрывоконструкции. Ночью их частично удалось демонтировать, для чего поиски приостановились. Также спасатели обследовали остальные подъезды дома диагностическим комплексом «Струна». Он используется для оценки устойчивости зданий после взрывов или землетрясений. Результаты показали, что весь дом, за исключением разрушенной части, пригоден для проживания. Работы на месте завалов продолжаются. Они
продолжались всю ночь. Работали спасатели в том же режиме, то есть 2 часа работы. Jimgina qoldi. Hamma MCS xodimlarini maqtashga tushdi. MCS xodimlari anaqa, MCS xodimlari harakat qilishdi, oq qilishdi, ko'k qilishdi. Juda ham qiziqarli holatlardan bittasi. Yaqinda bir Sankt-Peterburgda bo'lib o'tgan hodisada ham bir o'zbek yigit bu haqida 2018-yilda xabar berib o'tganman. DTPga tushgan paytda avariya bo'lganida MCS xodimlarini o'zini saytida ham biz eshikni buzib nima mashinasi dumalab ketgan, eshikni balg'arga bilan kesib, mashinaning ichidagi odamlarni qutqardik deya o'zini saytida nashr qoldirgan edi. Lekin albatta bu yolg'onida biz chunki u odamni, ya'ni avariya bo'lib ketgan odam o'zimizni yaqinimiz bo'lganligi sababli undan biz so'radik. Xuddi shunday bo'lganmi desam, yo'q, avariya bo'lganidan so'ng o'zimga kelganimdan so'ng men birinchi bo'lib jiyanimni chiqardim mashinadan va keyin opamni chiqardim. Barchamiz chiqib bo'lganimizdan so'ng MCS-lar keldi dedi. Albatta, MCS xodimlari ozgina oshirib-varishadi, albatta o'ziga bal ishlashmoqchi bo'ladi, lekin Alan Abdullayev deb akalarimiz borligidan va shunday heroylarimiz borligidan biz faxrlansak bo'ladi. Hozirda internet tarmog'iga O'zbek Spas deb yozsangiz, juda ham ko'p o'zbek akalarimiz chiqadi. Albatta, nafaqat hozir millatchilik qilmaymiz, nafaqat o'zbek, musulmon zoti borki, musulmon bandasi borki, hech qachonda biror bir odam qiylanib yotgan paytda qarab o'tib ketmaydi. Xristian bo'ladimi, yahudi, yevrey bo'ladimi, unga farqi yo'q. Odamgarchiligi, insofgarchiligi albatta yo'qolmasin. Albatta shu xabarlarni sizlarga yetkazay dedim. Magnitogorskda hozirgi kunda ushbu domlarni tekshirish arafasi ketmoqda, tekshirishyapti. Shu nima yana dalnishim bu uylar chidamlimi, chidamlimi, chidamli emasmi? Lekin bir ushbu qulab ketgan domni, oldidagi domni tekshirishganida u domlar chidamli deya hozirda tasdiqlashgan. Lekin u yerdagi jitellar endi u uyda yashashgisi kelmayapti, yashashga qo'rqishyapti, chunki qo'shnisi qulab tushgan. Albatta azizlar, bu dom Rossiya Federatsiyasida eski domlar juda ham ko'p, chunki 45-yillarda urushdan so'ng juda ham ko'p bir xil domlar qurila boshlangan va haligacha ular restavratsiya qilinmagan. Endi har bitta domlar o'zi Rossiya Federatsiyasi bo'yicha 40 yil uzog'i turish kerak. Bir qurilgan dom 40 yildan keyin restavratsiya bo'lish kerak deb yoziladi. Endi agar urush bo'lganiga adashmasam 80 yil bo'lyapti. U degani srogidan ham o'tib ketgan degani. Mayli, xabarlar shu azizlar, Rossiya Federatsiyasi bo'yicha o'ylaymanki sizlarga ozgina bo'lsa ham qiziq bo'ldi. Bizni shunday heroylarimiz ko'payaversin. Albatta video rolik ostiga like qoldiring va Uzbom TV kanaliga obuna bo'ling. Sizlar bilan Kamina Hamrakulov Mirolim bo'ldi. Agarda lichniy savollaringiz bo'lsa yo bo'lmasa men bilan gaplashmoqchi bo'lsangiz, Instagram tarmog'im sizlar uchun. Sizlarni kutib qolaman. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha. Xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.